Assalomu alaykum azizlar, YouTube kanal tomoshabinlari, qadrli do'stlar. Hafta kuniga seshanba, biz Andijon viloyati shahar qon tuman Jo'ja bozoridamiz. Demak, biz sizlarga ot narxlarini tanishtirib beramiz. Demak, biz boshladik. Qon tomoshabinlar, ilk ko'rsatmoqchi bo'lgan otimiz mana bunday holatda. Bir aylantirib ko'rsatasizmi aka? Yoshi 6 yosh. Ana kelyapti. Bo'yi necha aka? 72 santimetr bo'yi ekan. Qayerda ekan bu aka? Tuvani ot ekan. Narxi necha pul deyapsiz? Necha qilishyapti? Narxi necha pul deyapsiz? 40 million so'm narx aytilyapti. Necha pul baho kerak qilindi yo hali qilinmadimi? Endi kelishibdi. Telefon raqamingizni aytib berasiz? Telefon raqamingizni 91 kodi bilan 106-60-70 raqamlari bilan telefon qilib bog'lanib, ushbu otga xaridor bo'lsangiz, bo'laveradi qadrdon tomoshabinlar, ot holati ideal darajada. Qadrdon tomoshabinlar, navbatda ko'rsatmoqchi bo'lgan otimiz 4 yashar, mana ko'rib turganingizdek, menga qilingan. Qayerda oti bu hojdog'a? Marg'ulonda ot ekan, hozir narx haqida ma'lumot olamiz. Bu ot 3000 deyapti, telefon raqamini berishmadi to'liq ma'lumotni, yoshini ham bilmas ekan uni qoravotni. Xo'p, qayer tushunarli. Nech pul deyapsiz narxini? Narxini? 2000 a? 2000 dollar narxi so'rayapti qadrdon tomoshabinlar. Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz? 99 kodi bilan 847 52 62 61 52 61 raqamlar bilan bog'lanib 4 yasharli otga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Bo'lgani xot. Aka, buni yoshi nechida ekan? Yoshi 9 yashar ekan. Bo'yi qanaqa buni? Bo'yi 62 63 atrofida buloq boshini otib bo'lsa kerak. Telefon raqamini aytib qo'yasiz? 88 kodi bilan 978 09 05 raqamlari bilan bog'lanib, ushbu otga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Qadrdon tomoshabinlar, navbatdagi otimiz mana bunday holatda. Hop, otlar qurshovida qolib ketdik. Yoshi 5 yashar. Qayerda oti bu aka? Arlonskiy aka, Jahon bozorida. Andijon tuman Jahon bozorining oti ekan. Arlonskiy deb aytayapti qadrdon tomoshabinlar, mana ot holati. Bo'yi necha aka? 1.65-1.67 atrofida. Narxi necha pul deyapsiz? Narxi 4000 deyapti. 4000 ham bor deb narx aytilyapti. Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz? 94 kodi bilan 665 9710 raqamlari bilan bog'lanib, ushbu arlonga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Biz davom etamiz. Tomoshabinlar, hozir mana qorovot haqida hozir ma'lumot olamiz. Yoshi nechida ekan buni, to'g'ri? Yoshi 8 yashar. Bo'yi necha? 1.65 bo'yi. Qayerda oti bu? Andijonda ot ekan. Narxi necha pul deyapsiz? Necha pul qilishdi? 4000 deyilyapti, endi kelishibdi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 93 kodi bilan 072 43-73 raqamlar bilan bog'lanib, ushbu otga xaridor bo'lsangiz bo'ladi qadrdon tomoshabinlar. Tomoshabinlar, navbatdagi otimizni yoshi 6 yashar. Buni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bo'yi necha aka? 1.70 atrofida, narxi 5000 dollar deyilyapti. Ulog'i bor qadrdon tomoshabinlar. Otni orqasiga turib olibman, shuning uchun hozir tutasiz, hozir keladi, to'liq ma'lumotni olamiz. Tomoshabinlar, yorib chiqdi. Ko'rishingiz mumkin. Hop, mana bu ot. Hozir telefon raqamlarini olamiz. Telefon raqamini aytib qo'yasiz aka? 77 kodi bilan
073 373 rakamlar bilan bog'lanib, shu vaqtga har doir bo'lsangiz bo'ladi. O'zingiz. Qur'on tomoshabinlar, bu ikki chekadagi otlar 8 yoshdan ekan, buloq boshi shirmon buloq otlari ekan. Xo'p, aka, buni bo'ylar qanaqa? Ruh 50 atrofida ulog'i olsa kerak, qadrlan tomoshabinlar, orqa holatlari mana bunday ko'rinishda. Narxi necha pulda yapsizlar aka buni? 17 milliondan, ha? 17 milliondan narx aytishyapti. Keni shu qilishdi sirolmasa. Necha pul qilishdi? 14 milliondan baho kerak qilish qadrlan tomoshabinlar. Telefon raqamini aytib qo'yasiz. Telefon raqamini aytib qo'yasiz. 99 kodi bilan 057 80 74 raqamlar bilan bog'lanib, bu otlarga har doir bo'lsangiz bo'ladi. Qadrlan tomoshabinlar, biz toylar narxlarini tanishtirishni boshladik. Ma'lumotimiz o'ylaymizki, sizga manfaatli bo'lyapti, shuning uchun like bosib bizni qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz. Hozir sizga ma'lumot olamiz. Aka, buni yoshi nechida ekan? 5. Yoshi 5 yashar, menga qilingan, ha? Menga qilingan, qadrlan tomoshabinlar, mana bunday ko'rinishda. Narxi necha pul deyapsiz, necha pul qilishyapti? 18 million so'm deb narx aytilyapti. Necha pul qilishyapti? 13.5 million so'm. Baho kerak qilishyapti. Qayerdan aka bu? Qo'rg'on tepani oti ekan, qadrlan tomoshabinlar. Xo'p, aka, telefon raqamingizni aytib qo'yasizmi? Tartmas ekan telefon raqami, mana bunday ko'rinishda. Qo'rg'on tepadan yoki Cho'cha bozordan topsangiz bo'ladi bu otni. Qadrlan tomoshabinlar, navbatdagi toyimiz. Yoshi qanaqa ekan buni hojito? 2 yosh. Yoshi 2 yosh, menga qilinmagan hali. Endi o'rgatilyapti, qadrlan tomoshabinlar. Orqa holatlari mana bunday ko'rinishda. Hozir qayerda o'tib va narxi necha pul, necha pul qilishyapti, shular haqida ma'lumot olamiz. Necha pul narx aytasiz bunga hojito? 15 million narx aytdi. 15 million so'm narx aytdi. Necha pul berishyapti? 11.5, 12 million. 11.5, 12 million so'm narx sanashyapti. Qayerda o'tdi bu? Qirg'izboskan. Qirg'izistondan. Qirg'izistondan olib o'tilgan ekan o'tgan yili. Xo'p, telefon raqamingizni aytib qo'yasizmi? Ayting. 99. 99 kodi bilan 147.02. 147.02 raqamlari bilan bog'lanib, shu Qirg'izistondan olib o'tilgan otga 2 yasharli toyga xaridor bo'lsangiz bo'ladi, biz davom etamiz. Qadrlan tomoshabinlar, Qirg'iziston otlari, bular Qirg'iziston otlari yoshi 2 yashardanmi? 1. 1 yashardan. Bunisi 1 yosh, narigisi? 1.5. Narigisi 1.5 yosh ekan. Hozir oqqo holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Necha puldan narx aytasiz ularga? 15 dan aytdi. 15 million so'mdan narx aytishibdi. Hozir necha pul qilishyapti? Shu haqida ham to'xtalib o'tamiz. Orqa holatlari mana bunday ko'rinishda, qadrlan tomoshabinlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Necha puldan narx baho kerak qilishyapti? Ekovga 23. Ekovga 23 berishyapti ekan mana bunday ko'rinishda. Xo'p, telefon raqamini aytib qo'yasiz? Telefon raqam 97lik. 97 kodi bilan 665 89 80. Qadrlan tomoshabinlar, mana raqamlarni aytib o'tdim, sotuvchi akamiz bemalol bog'lanib xarid qilsangiz bo'ladi. Boshqa to'ylar ham bor? 22ta mana qulum bor. 22ta kichkinagina mana bunda qulum bor ekan, qadrlan tomoshabinlar, bemalol telefon qilib bog'lanib xaridor bo'lsangiz bo'ladi ularga ham. Oshtog'i yoshi nechida ekan? Yoshi nechida ekan? 9 oylik. 9 oylik qadrlan tomoshabinlar. Narxi necha pul deyapsiz buni? Narxini? 9.5 million so'm deb narx aytilyapti. Necha pul berishdi? 6.5 million so'm berishdi. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? Sotilmasa sotilib ketadi. Ham bugun sotilib ketadi deyishyapti mana bunday holatda. Qadrlan tomoshabinlar, navbatdagi to'ylarimiz mana bunday ko'rinishda. Bularni yoshi qanaqa ekan, tog'a? 5-6 oylik atrofida. Narxi necha pul deyapsizlar bularni? 8 million so'mdan deb narx aytilyapti. Necha puldan qilishdi sir bo'lmasa? 7 berishdi. Bunisiga 7 berishdi, narigilargacha? Narigilar 6 ustidan berishdi. Narigida 6 ustidan berishdi. Xo'p, qayerda otlar bu aka? Qayerda otlari? Qirg'iziston O'zgand. Qirg'iziston O'zgand otlari ekan, buni tomoshabinlar. Telefon raqamini aytib qo'yasiz? Telefon raqam 88 kodi bilan 413 90
87. Qadron tomoshabinlar telefon raqamlarida aytib o'tdik. Bormi yana bundan aka? Ha, uyda ham bor. Uyda ham bor aka. Qadron tomoshabinlar bemalol bog'lanib, mana bunday to'ylarga xaridor bo'lsangiz, bo'ladimiz, davom etamiz. Qadron tomoshabinlar hafta kuniga seshanba biz Andijon viloyati Shahron cho'cha bozoridagi ot narxlarini sizga tanishtirib o'tdik. O'ylaymizki, ma'lumotimiz sizga manfaatli bo'ldi. Shuning uchun like bosing, izoh yozing va do'stlaringizga ulashing, bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Shunda biz siz uchun siz so'ragan mahsulotni, siz so'ragan bozordan to'liq obzorni qilib berishga harakat qilamiz. Faqatgina sizdan faollik bo'lsa bas. Hozir siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.